Toza iplarni olib qo'ydik. Xudoga shukur, mana yarangiz yaxshi. Halingiz qanaqa endi? Operatsiyadan keyin yaxshi bo'ldingizmi? O'zgarishlar bo'ldimi? Ha, rahmat. Qoraqalpog'da shu yemirilish bor edi. Yemirilish tashxis qo'yilganda ya, yemirilishlar sizga. Tashxis qo'yilgandi. O'zi oyog'im kalta bo'lib qolib, oqsab yurilgan, og'riqlar kuchli edi. Operatsiyaga tayyorlashdi. Operatsiyadan muvaffaqiyatli chiqdik, yaxshi. Allohim doktorimiz shogirdlari bilan amaliyotni yaxshi o'tkazishdi. Mana yaxshi yurib ketdik, mana birazdan keyin og'riqlar qoldi. Og'riqlaringiz butkul yo'qoldimi? Og'riqlar butkul yo'qoldi, yurishlarimiz yaxshi. Mana doktorlarga rahmat. Hammalari sog'lik bo'lsin. Boshqonimizni holatlari to'qnashuvlari yo'qolgan. Yaxshimi, Ojdoxonasi? Yaxshi, hammasi yaxshi. Biz